Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum hörmətli kürmələr. Həftəlik mühüm xəbərlə programımızı kövrüşünlər qarşısında oluruq. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli kürmələrimiz, bu gün 2024-cü ilin 25 fevral yüksənbə. Hər həftə, yəni bir həftə gediyanı bu lob ötən məlyəvətimiz Şərq Türkiyestanı və dünya kön tərtibindəki ən mühim xəbərləri qısqa analiz qan şəklində huzurunu sunub gələyətdik. Qısa nöqtə bu həftədəki aldı ilə məvzularımızı görüb ödəyək.

sharq turkistondagi majburiy amgak mavzuli bir birdo e'lon qilindi va yevropa ittifoqi rossiyaga qaratgan jazo tadbirida tunjiqatim xitoy shirkatlarini nishonladi e, bu haftadagi xabarlarimiz muhim xabarlarimiz bulardan iborat bu birinchi xabardan boshlab ko'z yugurtib o'taylik xitoy bdtda sharq turkiston xalqini terrorlikqa bog'lashga urindi qadrli ko'rirmanlarimiz albatta bu tajovuzchilar har qandoq xalqarolik yig'in uchrashish болса әр заман бізді bizni түркістан үшін uchun үшін uchun faoliyat qilayotgan qandaq tashkilot yoki faoliyatlarni hammasini shu atalmish bilan ayblab kelyaptii albatta vatanning ichida qiliayotgan barliq ta'tir tashviqotlardan оқшаш бізді qandoq bu аталмыш terrorlik Iı, bunu çaplaşka təşkil etdiyi üçün xəlifəsinə bilməsən. Yəni şu Xitaylığınki BDT dedik ki, vəkilə alahidi vəkili, vəkili Cuncun 15 fevral BDT xaosluq kanşının terrorluqqa qarışdırış məsələləri vəce çıxdığın aşkar yığanda yenə oxşaş burunqdakı burun, burun qanda qıb gələn bolsa, yəni şu numussuzluğu ilə bu yerdə deyilən sözü qara paqay eləyəndir. Bizni terrorluqqa çat eldik faaliyyətlərimizi terrorluqçuluğa çatış üçün tülüşüb Söz dışında dedi ki, çiki, Vey, Afganistan çıgrası çıgı terörçü güçler yığıldı, İslam dört. Oysa sen Afganistan'dan en yakın, yani dünyada hiç kim itiraf etmedi senden başka tek. Afganistan çıgrası çıgı terörçü güçler yığıldı, İslam devleti Kurasan tarımakı bilen şerh Türkistan İslam Hareketi kadarlık terörçü güçler öz ara til biriktirdi. iştirdi. Halkara cemiyet bununla yüksek bir iş bulup, varlık terörçü güçlerle birlikte iştibaklaşıp, zarfı bir iş kerek de gövledi, hem de. Şaraf Türkistanda elbetde iri qırğınçılıq cinayətini e, nurgon dökülət nurgon Xitayının özügə hər günü uruluyan bunçu bala dəlil isbat e, hətta cəza xətəyi bərləyib atqan bunların hamısını e, köməzki sağan əsasda heç birini itiraf qılmağın əsasda yana şu e, quruq səfsetisini səfsetifnəmdə dedik isə oxşaşmığan oh hadir atılmış Şinjayın onun tilində Bu yerden okşaşmağın medeniyet, okşaşmağın dillerinin beraber sözleşişi, öz ara ögünüşü, öz ara ülgeleşi, inak, belli iştipak, ötüşü, törtkü bulup medeniyetler tokunuşu, nezeriyesini biz körüp taşıldık da vatı demdi bu Bu derecede numussuz ki her kandak emeldari. Halbuki e, bu Hıhtay, yani işgaliyetten başlayıp şunda eslesek, atıboğullarımızdan bir anlayıp, kiin çoğunlardan anladık, kitaplar, tarihi kitaplar. bu tajovuzchilar kirgandan tortib ismini xilma xil almashtirib hozirgi kungacha bizni turish har jihatdan bizning ya'ni uyg'urligimizni musulmonligimizni o'chirib tashlash uchun qimmig'an ishi amerikadagi bu dunyo sodi buyonboibrbinosi o'n uh, birinchi sentyabr voqeasidan keyin terrorlik qalbqina bizga keydirdi hammamizga ma'lum terrorli qizarib birish uh, uning keyindi atalmish junho millati o'rtoq kevsini mustahkamlash junho madaniati bilan ozuqlantirish degandek bularni harqatim tilg'a olsam uh, ko'nglima shudadi har qandaq uyg'ur ko'nglida shuda bu safsatini eni ham hozirgacha uh, shu cho'moqchilar qo'g'irchoq amaldorlar bilan birlikda vatanimizda ijro qilyotidi a

oxşar oh, bir vaxtda bu təhrir təşviqatını inkar qılış siyasətini hələ-həm davam qaldırdıqda. Xoş, İstanbulda keçirilən Tirilish görüşü yığılışında Şərq Türkistan üçün xitab qılındı. Qadirli kürəmdərimiz. Bunu əlbəttə biz Nağ məydanından həm təqaq doğuşundanki YouTube və Facebook kanalımızda bu ə, 17 fevral ə, şo İstanbul şəhərdə Türkiyədəki ən çox ammavi təşkilatlardan biri olan İHH-nin orlaşdırışı ilə Palestindəki 5 ildən bəri davam qılıb otan Vəxsi Qırğınçılıq həm Şərq Türkistan məsələsinin bu yerdə tilığa elanıldığı şəkildə orlaşdırılan bir proqram və tiriliş uçurüşü. Mənə məşhudu İstanbuldakı ən çox tərbiyə salonlarından biri olan məşhur Sinan Ərdəm tərbiyə zalında məşə 10 minlikan xalq qatnaşdığı yığında bu yerdə əlbəttə Fələstinəki bu paciələə uyadı təatibatqan xalq təatibatqan içinishli hər günü biz görüb duruyatqan bu məsələlətilik eləndi Nurgun alimlə Türkiyədəki tunmuşan alim dəvətçi ustad professorla salamə təşkilatlarının məsuliyyətlər qatnaşdı bu yığınğa albatta turkiyada faoliyat qiyotgan xalqaro e, shar turkiston tashkilotlar birliginiki e, butun e, a'zo tashkilotlar mas'ullar o'lmalar birliginigi e, ustozlar xalqimiz degandak nurg'un sharturkiston xalqi ham qatnashdi bu yig'inda albatta e, shar turkiston xalqi vaol o'lmalar e, birligini shar turkiston o'limalar birligini raisi doktor olimjon bug'doypiadi so'z qildi shar turkiston xalqini palastin xalqini haqliq davosini yenidi ekanligini uyada ig'ir bir zulm bo'layotganligini bildirish bilan asosli uyada so'zligan nuqtisi xitoy tajovuzchilarininki mushunchivala islom dunyosida bo'liyotgan mushu bi бір maslas cain qandaq hiligar bir siyosatni o'ynab xuddi palastinni yendi tugandek ko'rinish orqali islom dunyosini aldashga urinyotganligi amia shar birin bir uyadiki yüzbəriyətqan əməli bu gün dünya axbaratı kameralarına yığıtılan qollar Palestinlə görünməsə də əməli içki cəhətdən uyadı rəsmi bir qətli əmrinə yüzbəriyətqanlıqı dünyadə mürğün dövlətlərin bunu arxa arxadan etiraf qılıbətqanlıqı bu vəhşilikni məşindak heç kimə ki toydurmağan şəkildə ən vəhşi şəkildə həyata icra qılıbətqanlıqını şunun üçün dünyanın ki İslam dünyasının müsəlmanların həyətinin bu köz boyamçılıq siyasəti də əsnə işə malı ki təsdiq etdi. Xoş. Xitay Meyunxan bihatərlik yığınında Şərq Türkistan məsələsinə toxundu. Əlbəttə bu işi, işi, ə, qançılik, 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 məsələ şundaq hər qəndaq bir çöng xalqar alış sorunadı. Bizim məsələmiznin tilə elinəşi, uyarıd sual sorulışı, məsələmizin qançılıq Şərq Türkistan məsələsinin qançılıq xalqarlaşdığını ham göstərdiğan məsələ. xitoy qochaman desami qochamaydi har xil gapni javobni yo'gab u yoq bu yoqqa qochirishga tirissami ushundoq lvzlacha chiroyi qon qonmay tamtirab titrab ya'ni majbur buningga kun tartibga kelib turaidi har shaklda har so'rinda xitoy tashqi ishlar ministri germaniyanimyunxn shahrida echilgan bexatarlik yig'inida shrturkistondagi ir qiyqirg'inchilik majburiy amga bu masalaga jiddiy bir suvliga duch keldi bunig albatta videolik shakliiyada bor germaniya ko'p berildi bu xabar xitoy tashqi ishlar ministri 18 sakkizinchi fevral germaniyaning da ishlagan bu dunyo bexatarlik yig'inda xitoy masallari maxsus sahinasida o'zi so'zlab bo'lgandan keyinb savol javob qismiga o'tib Bu yerdəki riyasətçi vəngədən təyvan məsələsi şərtlərdəki irqi qanğıçlıq cinayəti məcburi əmgəkkə əlaqədar sualları sorğan. Bu yerdə vəngə şu sualını ağlavadıq vaxtında huddə heyran qiyabətə, qalğan qiyabətə, heyran olan qiyabətə tülkülük bulan şəkildə uçuq çıxdı görünüşü. İndi huddə sualını ağlavadıq vaxtında o qədər həyirəgarlıqla ifadə bildi də çiray ifadərdən də deyib. <laughs> bu yerda e, javob berib bunday ganda shu javobga qarab oaylan ya'ni rayon qurilganda a uyg'ur nupusi aslidiki uch milliondan ko'pi hozirgi o'n ikki million inson yuziga shu shaloqqii tugagisi keldida bushu o'n ikki million o'n bir million o'n ikki million degan yigirma yildin oldindam ma shundaqa ayiboila ya'ni bu millat nema mi degan ya'ni

bunmandaxideb bu safsatini sotadi shundii har millat xalqi o'ttirhi umri aslidaki o'ttiz yoshdan yetmish besh yoshdan yuksak yuksalgan yosh sharoitiga erishdi buni biz erishdidik bu kishilik huquqni qo'lashnig eng yaxshi ulgusi emasmideb ma tulkining gapini qaranglar yo sandumsizlar kirgandkiin aslida xalqimizni yashash umr ko'rish e, nisiti qisqarob ketdidaida biz chig'imizda biz yani biz chig'imizda vatanda oy yuz yoshdan oshadigan qrian 90 100 yoshga yaqin kirib qolgan momoy bovoylarimizdan shunchalik sog'lom chiroyli nur yig'ib turdigan insonlarni ko'ritibizi hozir shahar ichida yurgan xalqdan chiroyli to'pon chiroyli bi nur yo'q ya bu qadar numissiz yana o'ttiz yoshda ya Mən kirishdim bunun 30 yaş ətrafında ülüti oladı. Barlığ millətlərin dinə etiqad etərkə yaxşı qəbul olmaqda. Müslümanlar yetərli dinin sorulardı məhremə bumaqda. Hökumətə məscidlərini remont qilish və asrəş işlər məbləğ bilan təmin edir. Müşkəpni anılğan hər qəndə bir insan yezigətə gəskildəm. Yoxsa sən normalda dünyanın hər qəndə xədit bunu qıb bilish bir fəzilət emas ki onun üçün. Ya. agar qilipagan bo'lsangmi buni so'zlaydigan haqqim yo'q ya'ni sizni qilish majburiyating asl dunyodagi har qanday bir davlatningki buni so'zlab xuddi alohida bir mehribonlik qilib berayotgandek ish qilib ketgandek ya'ni buni amiatda rost deganda qilgan bo'lsangmi buni so'zlab oi aloydi hech kim dunyoda qilmagan narsa bo'lsa so'zlasang bodami hech kim qilamaan hech qanday musulmon davlatda qilmagan bir ishni qilgan bo'lsang And ben hiçbir devlette bomba, muga manda manda işin kabul etmediyse, numuslular için mescitler remont koş asırlar işlerini. Ya dünyadaki en kembal divanı bir devlette mi kaldı ki bu işin? Ya yani, muşine numus kımmay söyleyeleydi o. Dünyanın aldığı çıkıp, hicil olmasın, temtirmesin bunu, kızırıp tatırıp bunu sözleyeleydi bu numussuzlar hükümet hüccetleri ve dükkan tamirinin hamlesi koş dil de bulup Uyghurların özgü yalgan her kaysa asallık milletlerin tili ve medeniyeti kork diye. Vay numussuzla. Bu millet ne? Karapakaylı. Muşu derecede numussuzluk hamdi. Hey, van ye cevabını ahir diyene akhtayla tiz terakki kalın. Yine <laughs> okşay sefsete karapakaylı. Tuttun en küçük yezideki bir nahideki Aşır kuprandi qo'g'irchoq g'olchisidan tortib eng yuqorisi shijimpangacha o'xshash gapya'ni og'zidan chiqayotgan gap o'xshash gap nima deydi mushu xitoynin bizning taraqqiy qilib ketayotganligimizni ko'rgan ba'zida chidmay xitoyga u nariga chidmay x chidmay bizni ko'rolmayoqimii har xil yolg'onns chiqaryotdi yolg'on to'qiyotdi buni maqsad shin bu orqali xitoyni taraqqiyoti gullanishini to'sish maqsad bu de numussuzlaca bu ne? Sat bunu, e, bunu bazağa kısal Öyle bakaydı. Yani deyduk ya, min anlığandım bir körgen ağla köpkülükle şimdi ama hep emeli bakışını teklif kalemiz. Hey Türkiye Cumhuriyeti'nin takip, hatta Mevlüt Çavuşoğlu mu kitip kaldı. Yani Taşkışlar Ministeri Mevlüt Çavuşoğlu kançılığın yıl vazife ötep kitip hazır başka bir e,

Nurgun orqanlar müstaqil təfsir eləyə bilməydi. Öz yalanından hazırlığan səhnəni bütünlüyə təyalab qoyğan aldancılıq səhnəsinə apırib, xoddi İslam dünyası Nurgun xətin məşəyqində çıxdığını o deməsənə, hər qaysı ölkələrin elçilərini onu bunu apadı. Bu yerə apırib, onları məşə özü təyalab qoyğan yalan səhnəyə apırıb, onları ziyarət quldurub, xoddi gözəl iş qıvatımızməndəb dünyagı onu sattı, onu bazara saldı. ya'ni maqsad bu mana shunga o'xshash shunga o'xshash so'rni gapirish ammo mustaqil boraman deganda xalqaro organ davlat kim borman desa yo'q hatto muxbirlarni borsa utun ko'ryapmizoaibosa hech bir shaklda har kun ziyorat qi qo'ymaysan kechisi yotgan yotxony kirib yetibolsabuni dunyoni bilmaydigan inson bormi yana nomisizlarchashu naq maydonnirdeb

bu qitim turkiya istihbor milliy isteh'bor tashkiloti ta'minlagan uchur bilan shu istanbul bosh tatish mahkamasi terrorlik va tashkilit jinoyatishlarni tekshirish idorasi tutqun qilish harakati ijro qilib shu Turkiyadagi ham uyg'urlar uyg'ur tashkilotlari muhim shaxslarni uningga ulardan ma'lumot egallab xitoy jasuslar bilan ko'rishib xitoy istixbarot xodimlariga yetkizish jinoyati bilan bir vaqtda ijro qilingan harakat bilan 20 fevralda adiganda tutqun qilindia yettaydan asli tutqun qilishga buyurilgan 7 kishi bor ekan olti kishi tutilgan 1 kishini iz uni izdilayotganligi haqida xabarlar berildi bu albatta bu maxluqlar mana shu u jasuslar <coughs> timsiqlab albatta buni yetti kishi bo'lishi buni e, bilan chaklanishi mumkin emas bilimiz bilmiz dunyonig har qaysi joylarida faoliyatlarni yurgizyotganlii aniq bu maxluqlarniki e, intayin muhim bir qadam deymiz ham signal xitoyga berilgan bir jiddiy bir, bir fukur bu albatta bu munosabat bilan albatta turkiyadagi xalqaro shar turkiston tashkilotlar birligini e, bayonot e'lon qilib turkiya hukumatia bexatarlik organlarini xitoynin turkiyadagi betsh qilinishi uchun ko'p qadamlarni besishga chaqirbuni albatta muhim bir qadam ekanligini bildiribo'zim bir bayonot e'lon qildi tafsilotini albatta biz xabarimizda e, badu kundilik xabarimizda shurdan 'rumid qilmiz xo'sh endi bir xabrimizg kelsak xitoy to'rbexatirlik shirkiti qozog'iston urlrni uurlri o'g'irlagan albatta bu qozog'iston bilan бір bir ish emas lekin oshkorlanib qolgan bu xitoy uh, rejimini to'rbexatirlik mulazimit bilan ta'minlaydigan bir Қытай shiritni Қазақстан buralirini uhurlarini o'g'irlaganligi oshkorlanib qolgan Қазақстан bilan davlat bexatarlik bi kengashi birlashma tekshirishni boshlagan bu masala oshkorlangan lekin ikhki organ birlashma tekshirish boshlagan 21. birinchi fevral qozog'iston xalqaro xabar agentligida berildi bu xabar shu evet. xitoyning to bexatarlik shirkitini ichki bo'limini materiallari ashkorni qogan mazkur materiallar ichida qozog'istonni asosli ko'chma xabarli shirkatlarni maxbisanliq ma'lumotlari s Qazaxstan telegraf pay şirkətindən Birləşmiş Yaxınlıqlar Kutunüş fondundan hüccətləri, rəqəmsal məlumat təminləyicilərinin, işlət güclərinin səhih məlumatları, məsələn, şunlar abonentlərin şəxsi səhih məlumatları, tizimlətiş namləri, məxfi nömrədən tətib aşkar olunub qananda. Yani, Öylə bu qayda. Yəni bu ifsiz, yəni terabayt ilə neçə yüzdüyən terabayt şəklində bildirilən bu təfsili xəbərdə. chon bir hujjat kanlekin xitoydbqatrli sherikni ichki fukrlarni ekran ko'rinishli ichida i̇şte qozog'iston davlat mudofaa ministrligi va ostona y Avasiyah, munosibatlik e, mazmunladavlat mudofaa ministrliqinin materiallarmi mu, uh, mu? butun oi kim kiryopti ki i hamma narsani ya'ni butunlay buni bu bir. odatiki emasla emasda noit bir jiddiy masala shuning bilan qozog'iston raqamli taraqqiyot yingliq yoritishi va sanoati ministrligi shu yigirmanchi fevral utirishi tarixida qozog'iston davlat bexatorlik kengashi bilan birlikda munosabat hujjatlarini tahlil qilish va tadqiq qilish uchun harakat bildirgan ya'ni demak ya'ni bu shu xitoyni asli bo'lib har xil

barlıq məlumatlarını Xitayının atılmış məlum bir şirketi tapışır sən deyin gəpdən. O gülə həmin oturup görüb Xitay rejimi qa ıı, dadısıqı xalığa niyet gözüb durur dedi. ciddi bir mesele növbətdə bu. Xoş, yeni bir xabrımız görsək. Şarıq Türkistan'daki məcburi emgek iğırlaşmaqda. Yani numusuzla bunu inkar qıb bulanmay tuğa vaxtıda. Iı, her daim e, ıı, Uyğur kun tartibga oibkelib keltirib turayotgan kommunizm qurbonlari xotira fondining oliy tadqiqotchisi xitoydan shar ijro irqiy qirg'inchilik jinoyatini xilma xil nufuzliq salliq to'kilatlari orqali dunyoga tu'nib kelayotgan adrian se bu yil 13 fevral shu nomda Xinjiang namda shingan majburiy amgak ikki ming yigirma uchinchi yil va ikki ming yigima to'rtinch yilni o'n beshida majburiy amgia kuchlarni yo'tkashni davomlashyotanqaa baholash nomida bir do'klat e'lon qilgan bu do'klatda xitoyni budunnide butun shu salih ma'lumotlar bilan isbotlangan doklat bo'lib butunlay shu eshinchi xitoyni hozirgacha eshinchi amga kuchlarnid saf satilar bilan sharq turkistonda o'xshash uyg'ur xalqini e, majburiy amgak bilan har sohada sharq turkistondala emas xitoyni e, o'lkalardabu nurg'un o'lkalarga majburiy yo't kelyotganliini buni davom qilayotganligini qilyotganliini holatda hamda xitoyni bu planni oz deganda ikki min yigirma beshinchi yilgacha davomlashtiran qayd qilingan doklat e'lon qilgan doklata ikki min yigirma uchinchi yili atlish yo'tgap shuqurlashtirish ish oldida shuqurlashtirish nomlari bilan sharq turkiston xalqini xitoy o'lkalariga surgun qilganligi har xil nomlar bilan majburiyamga ko'lamini ko'rinarli kangaytib xitoy ulkulariga sharq turkiston xalqini surgun qilish salmoq'ini o'ttiz sakkiz prsent bakrak oshirish natijada xitoydan uyg'urlarni boshqa yurtlarga surgun qilish jinoyati ikki ming o'ninchi yildan buyoni eng ig'ir darajaga yetganligi budko ha hozir butunlay degantaoay dunyoni hammasi hozirdeham butunlaysh atalmish maktabim lager jazo lagrdiki xalqimizni s maktabni kasb bo'ginb o'ziniki turmushni qamda otadi hammani taqib o'tibdsizlarch qo'l homoqchilar qo'irchoq hokimlar deganbu hech birsi yolg'on uniki hammasi davom qilvottudi deo xitoy rejimi 8 yigirma uchinchilsakkyd bu jarayonda s xitoydi sharqdagi o'lkalar bilan sharq turkistonni bog'lab ishga oshirldia o'lka xalqian amgakuchlarni yo'qilishga ehtiyoji iganligi buni yetmakchi bo'lgan maqsadni uyg'urlarni xitoyda hı xizmat tepishqa qiziqtirish buni yetaklash vositasi bilan n xitoyni xizmat hı tepishga yetaklash vositasi bilan millatlarnin o'zaro qo'shilishini kuchaytirish ekanligini dava qilganligi ham tilg'a ilinib bu Şecinpağda bu yo'l yo'ruqi bilan bu kang ko'lamda ijro qilintia Ə? bir tarafdan jazo lagerga qamash u yerda nurg'un xalqimizni jazo lagerni ichida va jazo lagerni atrofidagi chaqirib kelib nurg'un imtiyozlar bilan chaqirib kelib qurilgan nurg'un zavodlarda uyr xalqimizni majburiy shiltiyotqanliqqa o'xshayan o'ylab qaadi bu xalqni qul o'rnida shiltyotdiu davom qilyotiu deydi bir tarafdan buni qilsa yana bir tarafdan xitoy o'lkalarini oqqun xitoylarni kang ko'lamda nurg'un imtiyozlar bilan chaqirib kelib sharq turkistonnin hamma yorga yarlashtirib sharq turistonni xitoylashtiryotganli a manshun yarlashtirib xitoylashtiryotanliham ha chala chavakni sizni vaqtim oz qoldi xo'sh yana bir harimizg kelsak yevropa ittifoqi rossiyaga qaratgan jazo tadbirida tunji qitim xitoy shirkatlarini nishonladi albatta bu Rossiya ukraina maslisiga aloqador e, nurg'un qitim yevropa ittifoqi va dunyo har xil jazo yurgizyotidi bu qatim moshu Xitoyning maslisii davomi biz qanchali qitim sundiq ekranimizda e, yordam bermasdiki Xitoyning o'sha ansirganligi uchun yevropa jiddiy degan aslo buning chuqum bir jazoasi bo'ldi agar yordam qildigan bo'lsanglar deb xitoy buhiligarlik bilan men ish ikki tarafdan hech qaysisiga yordam bermayman U bu degan degan bilan rossiya bilan xitoyning qanday munosbat bilmasam deb. bu qitim 13 uchinchi qatimliq ya'ni 21 fevral yevropa ittifoqi rossiyaga yordam berganlarni rossiyaga qarshi jazo yurgizib jazo e'lon qilgan rossiyaga qaratgan o'n uchinchi qatmda jazo pilanini tasdiqladi bu rossiyaga qurol yaroq setish yoki ya ukrainalik bolalarni tutqun qilishga chetishliq bo'lish bilan ayblangan ikki yuzga yaqin o'rindos shaxsning yevropa ittifoqiga a'zo har qandaq davlatga kirishi cheklangan bu tasdiqlangan jazo nimasida yevropa ittifoqining buq jazolash qarori alohida diqqat qo'zg'anolib buqetim bu rossiyanig ukrainaga tajovuz qilish urushini qo'llagan deb ayblangan xitoy va hindiston shirkatlari mutunqetim nishonlangan yevropa ittifoqi tashqi ishlar amaldorinig aytishicha yani jazo tadbiriga asosan xitoyning uch shirkiti yevropa shirkatlarinig sudi qilishi cheklangan shirkatlar tizimnikiga kirgizilgan mazkur shirkatlar rossiyani sazgu harbiy texnika bilan ta'minlagan deb ayblangan bo'lib bu texnikalar ukrainadagi jang maydonida ishlatilgan de undan bashqa rossiyani chaklangan zapchast v texnikaa erishishiga yordam berganliki bilan ayblangan hindiston qatorliq bir qism davlatlarni shirkatlirmi yevropa ittifoqini sudi jaz tizimniiga kirgizilgan Hazır kadar Rusya'nın Ukrayna'ya kılgın tajavuzculuğu takabül duruşu üçün Avrupa İtipaqı cazalaşını tasdıklıgan şahs ve şirketlerinin umumi sani tıxminen 2 min'e yetken bulup e, bu kıytım cazalaşı tasdıklanan Xtay şirketleri e, Guangzhou, Ousay Teknik Çektik Şirketi, Şincun Bigon Sol Çektik Şirketi ve Şincun Yilufa Teknik Çektik Şirketi Qatarlıq 3 şirket e, cazalaşı tizimliki kere gözülgen bu kıytım. Demek ki Xtay bundan burun mu? E, hatta körünüşlük shurossiya ukrainadau jang maydonlardan yig'ib olingan har xil qurollar jang kiyimlari qatorli nurg'un narsalarniki xitoyda ishlanganligiga biz ilgarimi habadirimiz bogan xitoy har qancha tiniolgan bo'lsinmi bunda materiallarmi isbotlarmi daomi chiqib turyattidi va iqtisodiy jihatdan xitoyniki rossiyani hozirgicha urushini davomlashtirish uchun mayli rossiyadan i mol o'n besh davlat neft va bu masalalarni hech kimga yushirin bermaslaraa hozirgacha urushni davom qilishiga astiridin yordam aniq qilyotganli bu hamda shirkatlarga qaratilgan bir jazo bo'ldi bu bui qadrli ko'rirmanlarimiz <laughs> shuna qilib bu mushada oxirlashtirsak alloh umr <laughs> bersa aytiki kunli xabarimizda hafta oxirida haftalik xabarimizda ko'rishgacha <laughs> omon bo'lg'aysizlar assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh